Shavkat Mirziyoyev boks bo'yicha jahon chempionatiga bordi. Bugun 13 may kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev boks bo'yicha jahon chempionati o'tayotgan Humo Arena sport majmuasiga bordi. Davlat rahbari O'zbekiston bokschilari ishtirokidagi final bahslarini kuzatadi. Bu haqida prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov xabar berdi. Asadov e'lon qilingan videoda prezidentning yonida uning o'g'li Alisher, bosh vazir Abdulla Aripov, Toshkent shahar hokimi Shavkat Umrzoqovlarni ko'rish mumkin. Eslatib o'tamiz, bugun 13 may kuni Toshkent shahrida o'tkazilayotgan boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatining final jangida Asadxo'ja Mo'jonxo'jayev 67 kg vaznda qozog'istonlik bokschi Davlat Bekboyevga qarshi ringda ko'tarildi. Asadxo'ja 5-0 hisobida qozog'istonlik raqibi ustidan g'alaba qozondi va chempionatning oltin medaliga sazovor bo'ldi.